Assalamualaikum yurttaşlar, kanal kuzatuvchilar. Bugungi lokatsiyamiz Avxadnoy yo'ldamiz. Shu yerimizda 1 etaj 200 kvadrat hovli joyimiz sotib bo'lgan ekan. Sizlar bilan shuni yurib danışib boramiz. E'tibor beramiz yurttaşlar. Fasadlarimiz ham zatilib turibdi. Ellarimiz burchakka bo'lgan. O'zi bir plan joy bo'lgan bu yurttaşlar, o'rtadan bo'lingan. Dokument tayyor. Eldan yana gullarimiz bor. Fasadlarimiz ham zatilib turibdi. İlham sınıqçıların yanında bo'ladi yurttaşlar. Ko'pchilik yurttaşlarimiz biladilar. Avxadnoy yo'l İlham sınıqçının ön yanında joylashgan joyimiz. Yerimizde tamir joyimiz, yana bir de prixoshcha vazlarimiz, bir de umanikimiz, bir de ataplinamiz joylashgan. Patologlarimiz plastik. Gaz su suyetinden muammosi yo'q. E'tibor beramiz, yer yanimizda, berimizda yana o'tiradigan yaratib qo'yibdilar, katta hol tushgan. 200 kvadrat patologlarimiz ishina tuzatilgan, oynalamiz akva, konditsionerimiz bor. Hammasi qalat. On kolumuzda bir yan tarafda yine sanuzel joylashgan. Anlatib o'tganimiz bir yerda kafeldan chiqib turibdi. On kolumuzda bir xonasi oyna. Oynasi ko'cha qirg'an. Ayaktilamiz yavaş pol. Balandligini mo'shim gap yo'q o'yini. Uyimizning baland ekan. Hamma xonaning oynasi ko'chaga qirg'an. Ichari qirg'an oynasi yo'q. Yorug'lik zo'r. Bemalol kelib ko'rasizlar. Tayyor ko'chada, asfalt ko'cha. Kredit ham chiqadi dedilar yurtdoshlar. Berimizda bog' tushgan o'rtasida yana. E'tibor beramiz. Bu yon tarafda bir kichkina mestasi bor, kladovka hisob etib qo'yibdilar. O'zingiz xudo xolasa foydalanishda sezda planlashtirsangiz bo'ladi. Berimizda kuxnya joylashgan. Kuxnya mebellarimiz yana ko'rib turibsizlar. Tayyor. Gaz plitga xonadonlarimiz, yetishamiz tayyor bo'lib turibdi bu yerdan. Bu yon tarafda yana bir xonasi tushgan. Xonamiz keng, uyimiz baland, yurtdoshlar. Yurtdoshlar shundan buni narxini keladigan bo'lsak, narxi 680 million deb turibdilar. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Sotiladi o'ylaringiz bo'lsa, bemalol telefonga sotishda yordam beramiz. Bu Husaynboy ujoq kanalida. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.